Jiyan, yaxshimisan? E, amaki, qandoq, sog'ligingiz Yaxshi. O'zing zo'rmisan? Menga qara, jiyan, bitta поддержка qilmasang bo'lmaydi. Tinchlikmi, nima gap? Sevgan qizim ha, havali boshlig'iman degandim. Shunga endi bir поддержка qil, mani ko'rishim kelyapti. Mana qarang, sizlar shu Instagram bekor ochib berdimda, kap-katta odam bo'lishingizga qarang, qarovul o'xshaysizku. Eh, bir marta поддержка qil, iltimos, hozir rasvo bo'laman. Nima deyishim kerak? Shu boshliq, boshliq deb o'tirsang bo'ldi, bu yog'ini o'zim to'g'rilayman. Ha, bo'ldi, olib keling. Rahmat, jiyan. Jonim, salonim sizga yoqdimi? Juda chiroyli. Rahmat. To'g'risi, boshliq bo'lib ishlash juda qiyin, lekin men eplayapman. Nimaga boshliq bo'lsangiz ham bunaqa jullik kiyinib yuriysiz? Jonim, siz tushunmaysiz. Men kibrni sindirish uchun shunday kiyinib yurayman. Odamlar mani pulimga qarab muomala qilmasin deyman, tushunyapsizmi? Jonim, o'zimni asalim. Menga ham bitta mashina sovg'a qiling. Sizga gapiryapman. Ha, jonim, xohlaganingizni tanlang. Bitta mashina sizdan жалко emas-ku. Ha, jonim. Rahmat. Mana qarang, siz nimalar deb tashlayapsiz? Balli mashina olib beraman deyapsiz-ku unga. Jonim, kelmaysizmi? Ey, boshliq, o'rgatmanglar, o'zim bilaman. Boshing qil. Jonim, boraman. Menga shu mashina yoqdi, shuni olaman. Bo'ldi, jonim. Ey, tezroq rasmiylashtirib beringlar nomlarga. Bo'ldi, jonim, Qaysi bo'ldi. Boravering, o'zim gaplashaman. Shuni tanladingizmi? Lekin zo'r mashina tanlabsiz. Haval M6. Juda ham zo'r mashina. Buni 30% boshlang'ich to'lov bilan yoki 50% boshlang'ich to'lov bilan 36 oygacha рассрочка ga ham olishingiz mumkin. Man рассрочка ga olmayman. Pulini boshliqlaringiz hal qiladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Mana qarang, o'z boshliq qanday yuradingiz? Ko'p suv dam solaman. Jonim, manzili esingizdan chiqmasin. Viloyat Avto Cityda joylashgan Haval Buxoro avtosaloni. Rahmat, jonim. Tushunmadim, Rahim qorovul. Nima qilyapsiz bu yerda mollarga qaramay? Boshliq, hozir hammasini sizga tushuntirib beraman. Nima? Jonim, senga hozir hammasini. San mani boshliqman deb aldadingmi? Boring, mollarga qarang. Boshliqsizmi? Ha, man. Tushunmadim, nima qilyapsan? Ha, nima? Bor тонировка ngni. Ey. O'zi kim bera boshliq? Boshliqmi? Boshliq yo'q, boshliq Dubayda dam olib yuribdi. Nima qildingiz? Mashina olasizmi, yo'qmi? Yo'q. E, nima qilasizmi mashina olishmadi? Pushti dashti maydon.